Assalomu alaykum, kuzatuvchilar. Mana bu yerda hozir Samarqandda Veterinariya meditsina, chorvachilik va biotexnologiya universitetida qo'chqorlar bo'yicha ko'rgazma bo'lyapti. Aynan o'sha hisori qo'ylar zoti bo'yicha, buni o'sha hamma ko'rsatkichlari bo'yicha bo'lyapti. O'sha semizligi, naslliligi, hattoki o'sha hozir ko'ramiz, spermasini tekshirib onalarni qilamiz. Sovg'alar hammasi bor. Eng asosiysi, ko'rgazma mutlaq g'olibi qo'chqorlar yo'nalishi bo'yicha 20 million pul mukofoti, birinchi darajali diplom, kubok. Xuddi shunday ko'rgazmani mutlaq g'olibi sovliqlar yo'nalishi bo'yicha ham 20 million pul mukofoti, birinchi darajali diplom hamda sovliq bilan taqdirlanish belgilangan. Xalqda muammo bo'layotgan joy suv, birinchi biladi. Suv, yer. Buni o'zini alohida rivojlantirishimiz, bu tema. Bu tema, ha. Buni yopilmaydi. Yopilmaydi, yopilmashi. Endi Qisqarishi buni mumkin. Balki ustuvorroq bir nimasini topishimiz uchun seleksiya qilishimiz ham mumkin. Ularni bunga qo'shib yoki buni unga qo'shib. U hech kim hali garantiya bermaydi, o'shani qo'shganimizdan albatta zo'r zot chiqib ketishini. Balki да, неудача bo'lishi mumkin. Но o'shanga qaramasdan harakat qilmasak baribir bo'lmaydi-da. To'ppa-to'g'ri. Shuni u tomonni ham, bu tomonni ham men fikrim shunday, rivojlantirishimiz kerak. Lekin buni hozir aytyapsiz-ku, buni ham kamayib borishiga yer, suv, oziqa. Shu Oziqa. uchta asosiy Asosiy masala muammo. yechilsa, buni ham rivojlantirishini yo'lga qo'ysa bo'ladigan narsa. To'ppa-to'g'ri. Hamma narsaga ham shu asosiy kamchilik nima bo'lsa, shuni yechimini topsak, rivojlanib topib keladigan. To'ppa-to'g'ri. Birgalikda qilamizda. Xudo.